ko'rsangiz yaxshiroq bo'lardi. Yotib ko'rsangiz bemalol Hol mayli. bilasiz. Ha, aka charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Matras sotyapsizmi? Ha, mijozimizga matrasni qanaqa qilib yotib ko'rib tanlash kerakligini tushuntiryapmiz, lekin ko'pchilik qiyin. mijozlar shu narsani Qiyin tushunmayapti. narsa. Shuni qanaqa qilib mijozlarga tushuntirsak bo'ladi? Keling, bitta shuni tushuntirib beramiz hozir mijozlarga. Yaxshi bo'ladi. Xo'p, tavsiya qilibdi endi. Birinchi bo'lib, meni tavsiyam mijozni vesini bilish kerak bo'ladi, ya'ni o'zini vesini. Vesiga qarab matras tanlash kerak bo'ladi. Undan keyin обязательно oldinga yotgan matrasi qattiqmidi, yumshoqmidi, shuni ham bilish kerak bo'ladi. O'shanga qarab biz to'g'ri matrasda yotqizamiz. To'ppa-to'g'ri. Xo'p, meni tavsiyam yana mijoz yotib ko'rib matras tanlash kerak. Mana yotganingizda o'sha qanaqa komfort yonmachasi, o'zingiz yotadigan, o'zingizga udobniy taraflama yotib, hammasini sezishingiz kerak-da. To'ppa-to'g'ri. Keyin bizda o'zi aksar ko'pchilik mijozlarimizni showroomga kelishganda oyoqlarini bosib ko'rishadimi, qo'lingizni bosib ko'rishadimi? Noto'g'ri. Aytamiz-ki, yotib ko'ringlar. Chunki matrasda o'tirmaysiz, ko'p vaqt yotasiz. Shunaqa. Umrni ko'p vaqt matras ustida yotganini bilinadi deb tushuntirganligimiz uchun keyin yotishadi, lekin uni boshidan yotib ko'rib tekshirsa yaxshi bo'ladi. Shunaqa. Mijozlarga yo'masam yotib ko'rib tanlashni maslahat beramiz. Albatta. Bitta mutaxassislar bo'ladi. To'ppa-to'g'ri aytasiz. Agarda sizlarga ham matrasni tanlab ko'rishga sharoit kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning do'konlarimizga kelinglar. Bemalol bizning mutaxassislarimiz tomonidan sizlar uchun mos matrasni tanlab tavsiya qilishadi.